Yangi yo'lda 16 yoshli o'smir kanalda cho'kib ketdi. Daraxt shoxlari orasidan suvga cho'kkan 5 yoshli bolaning jasadi topildi. Sinfdoshlari bilan tog'ga borgan 9-sinf o'quvchisi suvda oqib ketib vafot etdi. Vaqtlar cho'kish bilan bog'liq turli fojialarga guvoh bo'lmoqdamiz. Eng ayanchlisi ular orasida yosh bolalarning ham borligi. Xo'sh, cho'kayotgan fuqaro yoki unga yordam bermoqchi bo'lgan shaxs bu jarayonda nimalarga e'tibor berishi lozim? Bugun Favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan hamkorlikda ushbu savollarga javob topamiz. Bu juda muhimdir. Cho'milish mavsumi boshlanganidan keyin ming afsuski cho'kish bilan bog'liq holatlar ko'payib boradi. Bu kabi holatlar fuqarolarning ehtiyotsizligi yoki bo'lmasam xavfsizlik qoidalarini bilmasligi natijasida yuzaga kelmoqda. Millarda shu kabi fojialarni oldini olish maqsadida soha xodimlari ishtirokida eksklyuziv intervyu tashkil etildi. Ushbu qo'llanmani barcha bilish shartdir. Cho'kayotgan odam iloji boricha o'zini ushlab panikaga tushmasligi kerak. O'shanda qutqaruvchiga ham o'ziga ham uzoqroq suvni betida tura oladi. Qutqaruvchi har doim orqasidan borish kerak, bo'lmasam yopishib qutqaruvchini ham cho'ktirib yuborishi mumkin. O'ng qo'lini qo'ltig'ini tagidan olib chap qo'lini shunday qaytaradi. Keyin mana iyagini tevaga ko'tarib orqaga suzib harakatlanib ona olib chiqib ketadi. Agar sochi bo'lsa, uzun bo'lsa sochidan ushlab olib chiqib ketsa ham bo'ladi iloji boricha. Deylik mana fuqaro cho'kib ketdi, suvni ichiga kirib ketdi. Qancha soniyalarda yoki daqiqalarda uni hayotini saqlab qolish mumkin? Uzoq bilan 2 minut oralig'ida olib chiqib ketish kerak. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan tashkil etilgan ushbu amaliy mashg'ulotlarda cho'kkan yoki cho'kmoqchi bo'lgan fuqarolarga qanday yordam berish bo'yicha tushunchalar berildi. Hozir biz suvga sho'ng'ish uchun maxsus kiyimlarni kiyyapmiz. Ochig'i juda ham og'ir ekan. Endi tasavvur qilavering, xodimlarni suv tagida mana shunday og'ir kiyimlarda fuqarolarni qidirishlarini. Cho'kayotgan inson u nafas olishdan to'xtamasdan suzishni yaxshi biladigan tajribali inson bo'lishi mumkin. O'shanga xalaqit bermasdan o'zini unga hayotini nishonini topshirish kerak. Chunki agar hayotini nishonini topshirmasdan unga yopishadigan bo'lsa, bu jarayonda bitta emas, ikki kishining cho'kib ketishiga sababchi bo'lishi mumkin. Haddan ziyod sovuq suvda manaman degan sifatli odamni ham oyoq tomir tortishi bor, boshqa asab holatlarda bor. Cho'milganda ham oqma chap odam nafas olayotganda ham cho'kmaydi. Voqmaga berilgan odam, panikaga berilgan odam uzoq bir daqiqa ichida cho'kib ketadi. Suvdan fuqaro olib chiqildi, shifokorlar kelgunga qadar qanday yordam ko'rsatiladi? Agar birinchi olib kelinganda uni yurak urishi va nafas olishini tekshiriladi. Olib chiqilganda birinchi o'rinda og'izda tomoq yo'llariga begona yod jismlar kirib qolgan bo'lishi mumkin. O'sha yod jismlarni tozalab tashlash kerak, chunki nafas yo'llarini ochib berishimiz kerak. Ikkinchi o'rinda yurak urmayotgan bo'lsa, yurak o'pka massajini olib borishimiz kerak. Ushbu lavhadan so'ng respublikamizda cho'kish bilan bog'liq holatlar kuzatilmasa, biz maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Hurmatli fuqarolar, yoz mavsumida cho'milish taqiqlangan joylarga, ya'ni kanallar va oqar suvlarga aslo tushmang. O'zingiz va yaqinlaringiz hayotiga befarq bo'lmang. Agarda cho'kish bilan bog'liq holatlarga guvoh bo'lsangiz, darhol 1050 qisqa raqamiga murojaat qiling. Yuqorida mutaxassis sanab o'tgan tavsiyalarga qat'iy amal qiling.